Cavlanuz kanalına hoş geldiniz. Kanalda yangi bo'lsangiz, notifikatsiya bo'lishini unutmang. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, mana bugun jodlar keldi mana. Mana bunda jodlar keldi mana. Yangi har turdan bor, zakaz qilasizlar mana. Mana bu 6 ta pichoqligi, 3 kilovat motor, 6 ta pichoqli jodlar mana. 5.5 kilovatli. 2800 abarot. Bularımız narxi mana 2.600.000 so'mlar. Keyin mana bularımız var mana. Ham duku, ham o't maydalaydi. Mana bunda apparatlarımız var mana. Biroq holatda zakaz bera olasiz. Arzon narxda 500 beramiz. Sekin-sekin oshirib beramiz. Mana bu ichki ko'rinishi. 3 xil razmer setkasi bormi? Setkalari bor, har xil razmerda. O't maydalaydi. Makkalarni nardagi bilan bu yerdan tashlaysiz. Pastdan tushadi, maydalab beradi. Bu yoqdan o't tashlaysiz, bu yoqdan chiqaradi mana. Bularimizni aytsam, 3.600 dan bularimiz mana. Keyin mana bu apparatimiz bor. Bu makkani nardagi bilan tashlaysiz. Nardagi nazini, makkasini nazini beradi. Bularımız narxlari 1.800.000 da, bularımız narxi 1.800.000. Keyin mana kimga manaqa mikser kerak bo'lsa, so'ragan. Mikserlar bor mana. Bu mikser qancha edi bunisi? 3.300. Bunisi 3.300 da. Narigi ko'ki qancha? 3.5. Bu ko'ki 3.5 million ekan. Yani qiziqqanlarga mana bunaqangi sovun chiqaradigan apparatlarimiz ham bor. Olib borib, o'rnatib, ishlatib, ko'rsatib beriladi. Bu necha kilovat motor aka bu? Motorini tashqi 1000 ekan. Mana sovun chiqaradi. Pechatlari bilan. Bu narxi qancha? 8 million. 8 million so'm ekan. Olib borib, o'rnatib, ishlatib berishadi. Kanalımızı kuzatışla devam ettin.